Assalomu alaykum azizlar. Bugun men uchun juda ham quvonchli kun. Bugun akajon tavallud ayyomlari. Akajon chin yurakdan tabriklayman. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Bizni baxtimizga hamisha sog' bo'ling. Biz jigarlaringiz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Ayniqsa men yoshlikdan juda ham sizga havas qilganman. Ko'p narsalarni o'rganganman. San'atga bo'lgan qiziqishim ham aynan siz tufayli. Bir qo'shiq yozgandim, buni ancha avval yozganman, siz uchun yozganman. Bolalikligimizni eslab, bolalikdagi xotiralarni eslab yozganman. Bugun mana shu kuningizda, shukrona kuningizda shu qo'shiqni sizga sovg'a qilmoqchiman, akajon. Doim sog' bo'ling, biz jigarlaringiz doim sizni yaxshi ko'ramiz. Hayot qiyinchiliklarida yo'ldoshim meni. Sirlarimni tinglaguvchim sirdoshim meni. Yiqilsam qo'limdan tutib dalda bergani, dilimga yaqinim, dildoshim meni. Yiqilsam qo'limdan tutib dalda bergani, dilimga yaqinim, dildoshim meni. Akajonim meni, mehribonim meni, Xudo jonim yuborgan soyabonim meni. Akajonim meni, mehribonim meni, Xudo jonim yuborgan soyabonim meni. Bolalikdagi eng birinchi.